Dollar kursu hafta davomida pasayishdan so'ng ko'tarildi. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan joriy yilning 27-iyun kuni amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 9 so'm 73 tiyinga oshib, 10839 so'm 90 tiyinni tashkil qildi. Yevro ham so'mga nisbatan mustahkamlandi. Xususan 1 yevro 48 so'm 18 tiyinga qimmatlab, 11439 so'm 35 tiyin etib belgilandi. Rossiya rubli esa 0.97 so'mga pasayib, 202 so'm 99 tiyinni tashkil etdi. Dollar kursi hafta davomida pasayishdan so'ng ko'tarildi. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan joriy yilning 27-iyun kuni amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 9 so'm 73 tiyinga oshib, 10839 so'm 90 tiyinni tashkil qildi. Yevro ham so'mga nisbatan mustahkamlandi. Xususan 1 yevro 48 so'm 18 tiyinga qimmatlab, 11439 so'm 35 tiyin etib belgilandi. Rossiya rubli esa 0.97 so'mga pasayib, 202 so'm 99 tiyinni tashkil etdi.